Assalomu alaykum do'stlar. Bu videoda men 5 yil meditsinada o'qib, lekin meditsinani tashlab UI UX dizayner yo'nalishini tanlaganim haqida aytib beraman. Men o'zi Farg'onadagi hamma Sanfak taniydi. FGCT Farg'ona jamoat salomatlik institutida o'qiganman. 1-kursdan to 2-kursgacha, keyin 2-kursdan 4-kursgacha xususiy universitet, ya'ni Central Asia Medical University'da o'qiganman. Faxrlanmayman, zo'r o'qiganman deb, men o'zim tan olaman. Shundan keyin o'zi eskidan bor edi menda talant, ya'ni IT yo'nalishi bo'yicha programma qilish bo'ladimi, video montaj bo'ladimi yoki birorta grafik dizaynerlik bo'ladimi. O'zi ko'proq men qiziqgan soha bu grafik dizaynerlik edi. O'zingizni qiziqishingizni birinchi o'ringa qo'yib, birovlarning qiziqishini ikkinchi o'ringa olib qo'yishni kechmas ekan. Bu meni hayotimdagi eng zo'r dars bo'ldi. Bu degani shuki, har doim tanlov bor sizni qo'lingizda. Nimaga men universitetda o'z tashladim? Tashlashimga sabab bo'lgan narsa o'sha men o'zim aytgandek, bu men o'zim qiziqishim. Mendan oldin 2019-yil, 2020-yilda biz, ya'ni o'zimni akam bilan biz web sayt, ya'ni marketing ochganmiz. O'shanda men grafik dizayner bo'lib ishlaganman. Logotip yoki birorta banner yasagan bo'lsa, men har doim birinchi o'rinda turib o'zim yasardim. O'shanchalik menga bu yoqardi. Shundan keyin universitetda men hech qachon bir-biriga moslanmadim, ya'ni balans ushalmadim. Yo buni tanlash kerak, yo buni tanlash kerak bo'ldi. Shunchalik men rosta o'ylandim, balkim tashlamasammikin, nima qilaman tashlab, yaxshi ham yo'q degan xayolim o'tdi, lekin baribir ham tashlash kerak edi. Va men tashlab Toshkent shahriga ko'chib keldim, lekin hozirgacha afsuslanganim yo'q. Xo'p, birinchi bo'lib UI UX dizaynerda qattiq eshitganim esimda yo'q. Men o'zim telefon prilojeniyasi yasashga qiziqardim, lekin qanchalik darajada rivojlanishi, birinchi bo'lib dizayn yasash kerakligini, keyin programmist bo'lish kerakligini, o'shanga qarab kod yozish kerakligini bilmasdim. Men hayolimda bitta soha bu, ya'ni programmist ham dizayner ham bitta ish qiladi, bitta nima yo'nalish bo'yicha ishlaydi deb o'ylardim. Afsus bunday qilmas ekan. Dizayner bu boshqa soha, programmist boshqa soha ekan. Ya'ni dizayner o'zini qanaqadir ham his-tuyg'ulari yoki qanaqadir ham chuvstvolari, o'sha hissiyotlarga berilib keyin ishlar ekan. Programmist ham shunaqa, lekin programmist ko'proq kodlar bilan yoki qanaqadir ham qiyin vaziyatlar bilan ishlaydi degan meni o'zimning taxminim bor. Men o'zim programmist emasman, lekin UI UX dizaynerman. Hali sinab ko'ramiz, yana programmistlik bo'lib, birorta prilojeniyani kodlar bilan yasashdi. Hozircha menda dizaynerlik, bu men uchun shaxsiy fikrim, dizaynerlik oson. Agar kimdir ham o'rganmoqchi bo'lsa, agar qiziqmasa, menimcha qiyin. Qattiq o'rgandim UI UX dizaynerni. UI UX dizaynerni ko'proq YouTube platformasidan. Birinchi bo'lib har doim hamma odam qidirayotganda bepul qidirsa kerak. Men ham bepul qidirdim. Qarasam 1-2 marta harakat qildim, cho'ta o'xshamadi. Keyin harakat qilardim. Birinchi bo'lib kichkina kartochkalar, agar ahmad bergan bo'lsalar, Wildberries yoki uzum magazinlarga kirsalaring, tovarda kartochkasi bo'ladi. Birinchi kirganlaringda o'shanaqa yasashga qiziqib ko'rdim. Qanday qiziqib ko'rsam o'ylagandim. Qiziqdim. Zo'r o'xshadi. O'zim xohlaganday bo'ldi. Keyin bir narsa yaratsangiz, tasavvuringizda yangi narsalar paydo bo'laveradi. Menda mana shunaqa narsa paydo bo'ldi. Qarasam, juda o'xshayapti. Menda o'xshadi, menda qilsam bo'laladi degan xayol o'tdi. Keyin ichga kirib ko'rsam, bu soha prilojeniyani masalar ekan, bemalol dizaynda veb-sayt masalar ekan. Menga tushib faqatgina kartochka ko'rdim xolos, qaysidir blogerda. Xo'p, shundan keyin UI UX dizayner 5-kursda agar qolib ketib qolganimda, menimcha afsuslanardim. Nimaga sohamni o'zgartirmadim, nimaga o'zim sinab ko'rmadim, qila olmadim degan xayol o'tardi. Lekin hozir afsuslanmayman. Agar qolib ketib qolganimda afsuslansam kerak. Chunki kelajakda afsuslanishdan qo'rqdim. Bag'iga faqatgina yoshimiz katta bo'lgan sari uylanamiz, bola chaqali bo'lamiz. Bizni tanlash yoki riskovat, ya'ni sinab ko'rish protsenti ancha tushib ketadi. Hozir men bo'ydoqman, hech qanaqa oila qurmaganman, o'zim oilam bor, ya'ni ota-onam bor, lekin oila qurmaganman. Hozircha menda возможностьlar, ya'ni imkoniyatlar ko'p, risk kamroq. Ya'ni bitta sohada ikkinchi sohaga o'tayotgan paytimda men qiynalmayman hozircha, lekin oilali bo'lsa bilmadim. O'shanchalik men hozir o'sha narsadan qo'rqdim. Ya'ni keyin kelajakda men afsuslanib qolaman, yana nimaga qilmadim deb bir umr o'zim yeb bergandan ko'ra hozir qilib ko'rmasam bo'lmaydigan niyatda bo'ldim va men hozir juda ham xursandman.
To'g'ri, hozir million dollarlar topganim yo'q, lekin mana shu kichkinagina 1% harakat uchun ham o'zim hozir minnatdorman. Chunki o'zimni sohamni tanladim. Men o'zimdek qo'limni berdimda, davay tepadan pastga yamana chiqamizda, biz o'zimiz quramiz degan ma'noda qilgandek qildim o'zimga. O'sha uchun men hozir afsuslanmayapman o'zim tanlovimga. Agar siz ham o'zingiz tanlovingizda har doim sodiq bo'lgan bo'lsangiz, iltimos qilardim, o'zingiz qo'llab-quvvatlashingizni. Men motivatsion gap gapirmoqchi emasman, lekin shu narsa borki, agar siz o'zingizga o'zingiz yordam bermasangiz, hech kim yordam bermaydi. Bu yo'lda hattoki ota-onangiz ham qarshi chiqadi. Agar bu o'zingizning tanlovingizga bog'liq, men hech kimni universitetda tashlaylar, hammalar bunaqa bo'linglar demoqchi emasman. Bu o'zimga kerakli bo'lgan narsalarni qildim, ya'ni tashlashim kerak edi. Tashlamasam bo'lmaydigan joyiga kelib qoldi. Lekin hozir sizlarda ham qiyin vaziyat bo'lgan bo'lsa, tanlov ikkita tomonlama bo'layotgan bo'lsa, shu narsani bilinglarki, agar hozir o'zlaringni sevimli ishlaringni tanlamasalaring, birovni fikri, birovni niyatini tanlagan bo'lsalaring, umr oxirigacha sizlar yashaysizlar, o'sha soha bo'yicha sizlar o'sha soha bo'yicha pul topasizlar. Rizq Xudodan, bag'i harakat sizdan. Sizga bergan maslahatim shuki, faqatgina o'zingizni tanlovingizga sodiq qoling va o'zingizni qo'llab-quvvatlang. Va oxirigacha o'zingiz dalda bo'lib turing. Hech qachon o'zingiz xiyonat qilmang. Ya'ni bu tanlagan tanlovingizda oxirigacha boring. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, kim qanaqa qarshi chiqishidan qat'iy nazar, oxirigacha boring. Men hozir mana o'zim afsuslanganim yo'q. To'g'ri, million dollar topmayman, lekin million dollargacha bemalol o'zim kayf qilsam bo'ladi. Sababi mustaqillik bu birinchi o'rindagi daraja. Keyingisi boshqa narsa. O'zingiz mustaqil bo'lasiz, o'zingiz sevimli ishingizni qilasiz va o'zingiz sohangiz bo'yicha rivojlanib, agar pulga taqalgan bo'lsa, pul ham topasiz. Meni hozirgi yo'lim shu. Keyingi yo'lda men sizlarga UI UX larni tushuntirib ketaman. Rahmat hammaga.